Assalomu alaykum, Umid Rashidov YouTube kanali obunachilari. Bugün sizlarga Turboxirni so'raganlar uchun imini Turboxirni o'zini syomkasini qilib o'tib ketamiz do'stlar. Hozir turba olishga kelgandik, materialga bir yo'la mana shu turbalarni syomkasini sizlarga ko'rsatib o'tib ketaylik dedik. Ko'p obunachilarimiz so'rab qolishgan. Xullas, mana shu turbalardan o'zimiz 9 metr obordik. Hozir qilinayotgan Muzrobot tumani 4-bo'limda qilinayotgan turba oxir molxona poliga g'ishtirish videolar chiqyapti. 9 metr o'zimiz kestirib 18 ming uzu necha oborganmiz. Xullas 650 ming so'mdan 630 lik turbani sotilyapti. Xohlagan joyingizdan kesib, yaxshi chirmagan joylardan kesib berishadi. 650 ming so'mdan mana shu turbalar sotilyapti. Xullas kelasiz, qayerdan aytsangiz, masalan mana hozir mana shuni davomini biz olib ketganmiz. Xohlagan razmeringizda qilib, bu ham mana shu uzun edi, kestirib olib ketganmiz. Shunday holatda kelasiz Samat aka yoki Ahad akaga o'g'illari Umid Rashidov kanali obunachisiman, Umid Rashidov videolarini ko'rib keldim desangiz, albatta kelishtirib, xohlasangiz ikki bo'lib kesib ham berishadi. Aytgan razmer, toshni razmer olib kelasiz, aytgan razmeringizda kesib berishadi. 650 ming so'm mana shunday turishi. İlk kesilişiga ham yana kelishtirib berishadi o'zlari bolgarka tosh ketadi. Xizmat haqqi hammasini hisob-kitob qilib metriga kelishtirib beriladi, norozi qilinmaydi. Xullas shunday turba. Keyin yana hozir yana bitta yuqoriroq turbani sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Tak. Mana bu yoqda 530ligi ham bor. Kim ekan bu? Hozir chiqamiz. Mana yoqda 530ligi ham bor. Buni ham narxlari toshna bilmayman. Buni ham telefon qilib, pastda telefon raqam bor. So'rab olasizlar. Hozir biz materialga kelgandik, birato'la syomka qilyapman. Ertaga xudo xolasa mol bozordan keyin kelib, polni, temirlarni, hamma razmerlidagilarni syomka qilib o'tib ketamiz. Keyin mana bu turbamiz bor. Bu 530lik, uzunligi 1,5 metr. Turba 480 ming so'mdan kesib berilishi bilan 500 ming so'mdan mana shuni kesib berishadi. Mana shunday holati 1,5 metr holatiga 530lik turba, bu talshinasi yuqoriroq 500 ming so'mdan kesib beramiz deyishyapti. Atak mana bu 530lik turba menimcha 550 ming so'm bo'lsa kerak. Adashmasam 550 ming 530lik toshnovi, chunki oldin ham syomka qilganmiz. Xullas shunaqa gaplar. Kimga kerak bo'lsa telefon qilasizlar, mana shu yerdan kelib Samat akani bazasidan olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Xullas manzilimizni aytib o'tib ketaman. Surxondaryo viloyati Muzrobot tumani Yangiobod sentrida mana shu Mustaqillik mahallasi, adashmasam eski mana bazada, metal baza kelsangiz shu yerda Yangiobod sentrdan Samat akani bazasini so'rasangiz, yo bo'lmasa telefon qilib so'rasangiz, toshni adresni yana tushuntirib aytishadi. Xohlasangiz kelasiz, ko'rasiz, yo'qsa agar olib ketaverasiz, bu yerdan norozi bo'lib ketmaysiz. Xullas rossiyski temirda hamma razmeri, hamma turidan bor, firmada ismi boshqami. Xullas shunaqa gaplar. Kanalda yangilar albatta obuna bo'lasiz, videolar yoqmasa like bosing. Ertaga xudo xohlasa kuting, polni videosi chiqadi, bir 20 minut bo'ladimi, obshi temir bazadan mana shu turba, mayda turba hammasini narx navosi bilan chiqaramiz do'stlar. Hammaga rahmat.